shukronistlar haqidagi fikrlar yoxud do'stnazar xudoynazarning ko'r va kor shukrona maqolasini o'qib e qoyil yurtimizdagi shukronachi manqurtlar keling ularni shukronistlar dey qolaylik har narsadan shukur qilishni o'rganib olishibdi menimcha erta indin islom karimov boshchilik qilayotgan jinoyatchi to'da a'zolari shukronistlarning onalarini zo'rlasalar shukronistlar shukur shukur ming bora shukur otalarimiz onalarimizga bunchalik lazzat bera olishmagandi sizlar bor ekansiz onalarimiz shunchalik baxtiyor bo'lishmoqda deb jinoyatchilarning bu iflosliklariga ham shukur qilsa kerak shukronislar bunga nafaqat shukur qilsa balki xo'rlanishning bu turini olqishlab jinoyatchilarga hamdu sano ham o'qisa kerak menimcha ularni zulmga shukur qilishga kim o'rgatdi va kim o'rgatmoqda albatta prezident karimovning o'zidan tortib abdulaziz mansur kabi shayxlaru anvar qori tursunovgacha bo'lgan saroy ulamolari shukronistlarning ustozlari qatorida shukronistlarning ota onalari qarindoshlari o'qituvchilari tarbiyachilari rahbarlari ham bor albatta shukronistlar dunyoga o'z dohiylarining ko'zlari bilan qarashadi o'zbekistonda siyosiy va diniy erkinliklarni talab qilganlarni mustaqillik dushmanlari deb islom mavqeini tiklash va musulmonlarning diniy haq huquqlari uchun qo'lida qurol bilan kurashayotgan mujohidlarni esa terrorist deb o'zbekistondagi haqiqiy ijtimoiy ahvol bilan qiyoslagan holda sobiq ittifoqning ijtimoiy afzalliklarini maqtaganlarni esa kommunist deb aytishadi bu shukronistlar shukronistlar g'arbning dollar va yevro kabi pullarini yaxshi ko'rishadi foizga kredit berish kabi amaliyotlarni jonu dillari bilan qilishadi lekin g'arbona siyosat erkinliklarini yomon ko'rishadi biz o'zbeklar bunday erkinliklarga hali tayyor emasmiz deya jar solishadi ular erkinlik va ozodlikka tish tirnog'i bilan qarshi chunki ular o'zlarining qulligidan mamnun qullar qaysidir bir jamoat arbobi ozodlikning eng katta dushmani qulligidan mamnun quldir deb aynan shukronistlar haqida aytgan o'zbek shukronistlari ozod o'zbekistonning eng katta dushmanlaridir chunki ularning shukronaligi tufayli karimov zulmi yigirma yildan ortiq vaqt davomida davru davron surib kelmoqda bundan xulosa shuki karimov zulmini ag'darish uchun eng avvalo o'zbekistondagi shukronistlarni biryoqlik qilish kerak aks holda ular mard vatanparvarlar tomonidan karimov zulmiga qarshi boshlanadigan har qanday urinish yoki inqilobning beliga tepadi qanday qilib deysizmi oddiy tarzda shukr qilib ey tanti o'zbek ogoh bo'l sening eng katta dushmaning mana shu shukronisdir said askar